Mening ismim Tim. Mening ota-onam dunyodagi eng yaxshi insonlar. Uyg'on bolajonim. Men seni ishga olib ketaman. Tempatova oilasida biz 3 kishi edik. Hammasi ajoyib edi. Tobir bo'lmag'ur kungacha. Tim, topchi bu kim? Tim, bu seni kichkina kishi. U butun uyni bosib oldi. U hatto kostyum ham kiyib olgan. U xuddi kattalarga o'xshaydi. O'zi bilan portfel olib yuribdi. Bu og'zidan sut ketmagan uchun nima tisi bo'ladi? Sal g'alati emasmi? Sen ham 2 yoshgacha pampersdan. Pampersning bu gapga aloqasi yo'q. Ishon bolam, bir kun kelib albatta sen uni yaxshi ko'rib qolasan. Hech qachon. Ota-onam bilan aloqam juda ham yaxshi. Hammasi odatiy. Uyqusizlik, uxlatmaslik, ochlikdan yig'lash. Ularni hozirdan bosh aylanmoqda. Lekin churvoqqa shubhalanishni boshlagan. Qo'lingni ko'tar, o'zini tutmagan. Ha, chichvordim. Bo'pti, churvoqqa kelib. Sen gapiryapsan. Gugugaga. Yo'q, sen yaxshi gapiryapsan. Mayli, men gapirishni bilaman, ammo sen eshitishni bilarmikansan? Menga kichik choyni choy va milliy taomlardan choyxona palov olib kel. Lazerdan osh uchun ma 30 ming va qaytimiga o'zingga qurt-purt ol. Kimsan o'zi? Aytaylik, shunchaki xo'jayin. Hali ko'rasan, hammasini ota-onamga chaqib beraman. Bu rasiski. Nima haqida gaplashayotgandik?